Obunachilarimdan bittasiga shu qo'limda turgan 100 dollar pulni shunchaki hadya qilib yubormoqchiman. Hech qanaqa sharti yo'q, faqatgina shu videoga bitta like bosib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi. Uka, mashinangiz bitta обзор qilsak bo'ladimi? Yomon chiqibdi, aka, qo'ying. Haqiqatdan Yoqdimi mashina sizga? juda ham olov darajada chiqibdi, aka. Pepsi Fergana tomonidan Mirinda mahsulotlarimiz saloni bilan bir xil bo'lsin deb Mirinda suvlaridan olib keldik, aka. Bitta ichib, ta'miga baho berasiz, chunki buni ta'mi, aka, O'zbekistonda yangilangan banishliklari ham bor. 2 yil oldin boshqacha ta'mida, hozir boshqacha ta'mda, aka. Velegizon jamoasi, aka, bir kunlik bilan tabriklaydi. Farruhbek, hadya uchun katta rahmat, xursand bo'ldim. 100 dollarning g'olibini bir haftadan keyin random programmasi orqali aniqlaymiz, like bosganlar orasidan. Shuning uchun hammalaringga omad. Ko'rib turibsizlar, mashinaga mehrni qattig'ini berganmiz. Agar sizga ishimiz yoqqan bo'lsa, fikringizni kommentariyada yozib keting.